O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari Abdulla Oripovning o'z vazifasidan 22 avgustda chetlatilgani haqidagi xabarni O'zbekiston Vazirlar Mahkamasidagi manbasiga tayangan holda O'zmetronom internet gazetasi yoyinladi. O'zbekiston maxsus xizmatlariga yaqin ko'riladigan bu gazeta izohicha, Abdulla Oripovning ishdan bo'shatilishi MTS O'zbekiston qo'shma korxonasi atrofidagi g'alabalar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi qoshidagi Axborot va telekommunikatsiya departamentining o'zini tanishtirmagan xodimi Ozodlik muxbiri bilan suhbatda Abdulla Oripovning ishdan olingani haqidagi xabarni rad qilmadi. Bilmadim aka, uni ofitsialni qog'ozini nima qo'ysanglar bo'ladi. Bo'limda qog'oz yo'q. Deya kalovlandi departament xodimi. O'zbekistonda rasman ro'yxatdan o'tgan ezgulik inson huquqlari jamiyati faoli va jurnalist Abdurahmon Tasharifning aytishicha, Abdulla Oripovning ishdan olingani haqidagi xabar aloqa sohasida, televideniye va radioda ishlaydigan xodimlar orasida tarqab bo'lgan. Abdulla Oripov ishdan ketgani haqidagi xabarlar hozir televizor kompaniyasi boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zi odamlar hammasiga yetib bordi, lekin hozirgacha buni bir hali rasmiy tasdiq olingani yo'q. Biz gaplashgan aksariyat odamlar, masalan, o'sha 10 dan ortiq mustaqil manbalar uni bugun ishdan olingani, ya'ni bu hozirgi ishdan olinishidan keyin juda ko'plab yana o'sha iste'folar bo'lishi, hatto televizor kompaniya raisini, yana boshqa bir odamlarni o'sha iste'fo berishi haqida hozir gaplar yuribdi. Deydi Abdurahmon Tashanov. Bu suhbatdoshga ko'ra, Abdulla Oripovning ishdan bo'shatilishi ortida MTS O'zbekiston mojarolari bilan birga boshqa moliyaviy sabablar ham bo'lishi mumkin. Abdulla Nomatovich Oripov ishdan olinishini o'ziga xos sabablari bor. O'sha Abdulla Nomatovich Oripov bu toshkentliklarni, toshkentliklarni o'ziga xos biraligi liderlaridan edi. Ya'ni o'sha Alisher Atxo'jayev o'sha taxtdan ketgandan keyin toshkentliklar go'yoki o'sha Abdulla Oripovni olib kelishdi degan bir norasmiy nimalar yurardi. Shunga bog'liq, shunga asosan juda ko'plab o'sha hukumat pog'onalarida o'sha hali nima deydi, ko'zga ko'rinmaydigan bir mahalliychilik ipini tortib turadigan odam mana shu Abdulla Oripov edi degan nima bor. Ya'ni o'sha juda ko'plab o'sha hamshaharlarni qo'llardi degan o'sha gaplar bor. Mana shu toshkentliklarni oxirgi nimalardan bittasi edi, eng oxirgi ko'zirlardan bittasi edi degan gaplar bor. Endi bu gaplarda albatta endi qanchalik darajada jon bor, jon yo'q, uni bir rasmiy tasdiqlari yo'q. Lekin buni bitta jihatini aytish mumkin, xuddi Azizxo'jayevga o'xshab bu ham o'sha mahalliychilikda juda bir katta ko'zga ko'ringan nimalardan bittasi edi, shaxslardan bittasi edi. Deydi Abdurahmon Tashanov. 2009-yilning oktyabr oyidan O'zbekiston bosh vazirining sog'liqni saqlash va ijtimoiy muhofaza, axborot tizimlari va telekommunikatsiyalar masalalari bo'yicha o'rinbosari bo'lib ishlab kelgan Abdulla Oripov vakolatlari avgust oyida ancha kamaytirilgan edi. 2012-yil avgustidan Oripov O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari, axborot tizimlari va telekommunikatsiya masalalari majmuasi rahbari lavozimida ishlagan. 51 yoshli Abdulla Oripov Toshkent davlat aloqa institutini tugatgan. Mutaxassisligiga ko'ra elektr aloqa muhandisi. U 2002-yilda O'zbekiston bosh vazirining aloqa va informatsion texnologiyalar masalalari bo'yicha o'rinbosari, O'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligi bosh direktori lavozimiga tayinlangan edi.